O'zbekiston Respublikasi prezidentining tibbiyotda xususiy sektor faoliyatiga qo'shimcha qulayliklar yaratish va soha xodimlarini qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni tizim taraqqiyotiga qaratilgan yana bir muhim hujjat bo'ldi. Sog'liqni saqlash 2022 yetakchi xalqaro tibbiyot ko'rgazmasining tashkil etilishi ham mazkur hujjatda belgilangan vazifalar ijrosiga xizmat qiladi. Ko'rgazmadan tibbiyot sohasini takomillashtirishga mo'ljallangan yangi texnologiyalar, innovatsion ishlanmalar o'rin olgan. İlmiy va amaliy tibbiyot yutuqlarining eng katta namoyishi professionallar jamlangan va tajriba almashish uchun muhim maydon. Bularning bari sog'liqni saqlash 2022 xalqaro tibbiyot ko'rgazmasida namoyon bo'ldi. Ko'rgazmaning qamrovi yildan yilga kengaymoqda. Raqamlarga e'tibor qaratsak, unda o'tgan yili 9 mamlakatdan 100 ta kompaniya ishtirok etgan bo'lsa, joriy yil 15 ta mamlakatdan 150 dan ortiq kompaniyalar ko'rgazma qatnashchisiga aylandi. Eng asosiy maqsadimiz yangi innovatsion uskunalarni, mana shu meditsinadagi yangiliklarni O'zbekistonga kirib kelishi biz uchun asosiy maqsad hisoblanadi. Bu yil 40 dan oshiq yangi kompaniyalar ishtirok etmoqda. Bu ishtirokchilarning birinchi ishtiroki hisoblanadi. 3 kun davomida o'quv seminarlari, ilmiy amaliy seminarlar ham o'z ishini olib boradi. Bu albatta juda muhim, ayniqsa tibbiyot sohasi vakillari uchun juda muhim deb hisoblaymiz. Ko'rgazma pavilyonlari tibbiy texnika va uskunalar, laboratoriya, farmatsevtika sanoati uchun uskunalar, tayyor dorivor preparatlar va stomatologiya kabi 5 ta yo'nalishdan iborat. Korxonamiz O'zbekiston tibbiyot bozorida 2013 yildan beri faoliyat yuritadi. Bu vaqt mobaynida biz 2000 dan ortiq tibbiyot korxonalari bilan faoliyat yuritib boryapmiz. Bizning asosiy maqsadimiz O'zbekiston Respublikasiga dunyo standartlaridagi eng zamonaviy tibbiyot asbob-uskunalarini yetkazib berish. MSKT uskunasi hisoblanadi. Bu pavilyondagi faxr bilan ayta olaman, eng qimmatbaho va eng noyob mahsulot hisoblanadi. Bu ko'rgazmalarda yangi loyihalarni shifokorlarga, hamkorlarimizga taqdim qilishga harakat qilamiz. Мы в Узбекистане первый раз находимся. Сейчас мы представляем наш завод УЗИ аппаратов. Ko'rgazmada birinchi marta ishtirok etishimiz va O'zbekistonga ham ilk bor tashrif buyurishimiz. Bizning kompaniya UZI diagnostika apparatlari ishlab chiqaradi. 10 xildan ortiq ultra diagnostika jihozlari va uskunalarini ishlab chiqaramiz. Bugun yangi uskunalarni namoyish etyapmiz. Bu mini UZI apparati. Bu qulayligi bilan barchaga manzur bo'lmoqda. Mamlakatingizda tibbiyot sohasiga xorijiy sarmoyadorlarni jalb qilish maqsadida qulay investitsiya muhiti yaratilgan. Ushbu ko'rgazmadan foydalanib, mahsulotlarimizni iste'molchilarga kengroq tanishtirish, O'zbekistondagi ishlab chiqaruvchilar bilan hamkorlik o'rnatish niyatidamiz. Ko'rgazma 14 aprelga qadar davom etadi va oldinda sog'liqni saqlashda zamonaviy texnologiyalar mavzusida ilmiy amaliy seminar o'tkazilishi ko'zda tutilgan.